Xuddi qo'g'irchoqqa o'xshaysan. Judayam shirin qizsan. Rahmat. Seni juda yaxshi ko'raman. Lekin babamni buvimni tashlab hech qayerga ketmayman. Shu aptiga bir kimush xo'sh kerakini. A u qip-qizil mashinnik-ku. Shoki bergan bo'ptimi? Yalini ozgina yig'lasang, romantik ham bo'ladi. Odam jo'ramadjor. Hamma bilardi. Sizga telefon qildim. Telefonimni ham ko'tarmadingiz. Xavotir olib yuzga ham keldim. 2 soatdan beri siz shu yerda poylab o'tiribman. Och qolmadimikin deb ovqat ham olib kelman sizga. Tushunmadim. Bu she'r o'qiyotgan kim? O'zingiz kimsiz, og'ayni? Men bu qizning yigiti bo'laman. Dinara, bu nima deyapti? Voy, qanaqa yigit? O'ylab gapirgin. Nimalar deb tashlayapsan? Bunaqa odamga tuhmat qilmagin. Ikki dunyoda ham sen meni yigitim bo'la olmaysan. Erim yonida sharmanda qilmoqchimisan? Og'ayni, ayolimning gapini eshitgan bo'lsang kerak. Ketasanmi yoki sirpantiraymi? Dinara, bu qanaqa hazil bo'ldi? Bunaqa hazil qilmang. Nimaga men senga hazil qilar ekanman? Qanaqa xira bolasan? Ahvolingni qaragin. Oynaga qaraganmisan? Nimaga senga qararkanman? 1-2 marta yo'limdan chiqding, gap otding. Senga qayrilib ham qaraganim yo'q. O'zi bor-ku, senga o'xshagan tuhmatchilar ko'payib ketdi. Birovlarning oilasini buzadigan. Surgin, bor tengini topgin. Bo'ldim og'ayni. Endi ana ovqatingni olginda, uyinga borgin. Maza qilib yeb o'tirgin, tushundingmi? Ketdi jonim. Hey, to'xtaylar. Ha, nima demoqchisan? Qari. Nima? Meni indamasdan ketadi deb o'yladinglarmi? Bu kecha men bilan edi. Bugun sen bilan. Ertaga yana boshqasini topib oladi. Menga qara, bu sendan foydalanib tashab ketib yuboradi. Men qanchadan bir buni orqasidan yurimman, sigir bo'lib yurimman. Meni sog'ib yuribdi, tushunyapsanmi? Seni ham sog'ib tashab ketadi. Aqlingni yig'ib olgin. Meni eng yaqin og'aynim sendan foydalanib yuribdi bu qiz. Seni sog'ib yuribdi deganda ishonmasdan uni xafa qildim. Jo'natvordim. Jim tur. Jo'natvordim men uni. Seni ham ertaga sog'ib tashab ketadi. Aqlingni yig'. Tushundingmi? Keyin boshqasini topib ketib qoladi bu. Bunaqala o'zgarmaydi hech qachon. Meni ham endi aqlim kirdi. Endi ko'zim bilan ko'rganimdan keyin tushunib yetdim. Hey, bunaqalarni qarmog'iga ilinmaslik kerak. Men ham endi tushunib yetdim shu narsani. Senga ravo ko'rmayapman, og'ayni. O'zing ko'zingni ochib olgin, tushundingmi? Tuppa tuzuq odamga o'xshayapsan sen ham. Bolalaring ham bo'lsa kerak menimcha. Hey, topgan pulingni bunga sarflama. Menga o'xshaganlar ko'payib ketdimi? Yo'q. Aslida senga o'xshaganlar ko'payib ketdi, tushundingmi? Senga o'xshaganlar jamiyatdan tozalab tashlash kerak umuman. Iflos. Osh.
223 so'm plus 5000. Tushunmadim. Dadasi? Yana hayot daftarini ochib oldingizmi? Menga qara. 22 ming so'm ortiqcha pul sarflangan. Kim nimaga sarflagan? Esingizda yo'qmi? Kecha ishga ketayotganda ikkalamiz ayron ichdik-ku, o'shani puli qolib ketibdi-yu. Ha, ayron ichdik-a? Ha, bo'ldi. Jonim chiqib ketay dedi. Qayerga sarflangan, qayerga yo'qolgan, shuni hisob kitobini chiqara olmayman. Voy tobay. 22 ming so'm ayronga. Ajoyibsiz, a? 22. Pul jon ediliza. O'zi bor-ku. Pul bo'lmasa ham o'zini boyday ko'rsatib yurish kerak ekanda. Ha, hozir ko'pchilik shuna qiladi onasi. Cho'ntagida 50 ming so'm chiqadimi yo'qmi, o'zini ger deb xuddi millionerdek ko'rsatib yuradiganlar bor. Ko'z bo'yamachilikning nima keragi bor? To'g'ri aytasiz. Dadasi, bugun anovi Nozli bilan Nastarin hashamatli uyga mehmonga kelishdi. Piyos. Menimcha Gavharonani niyatlari jiddiy. Nastarinnichi aniq kelin qiladilar, qarab turing. Onasi? Shu Nastarin deganing juda shubhalida. Bilasanmi, uni aniq qayerdadir ko'rganman. Tavba qildim, kechadan beri boshimni yedingiz. Qayerda ko'rgansiz o'zi Nastarinni? Endi aniq o'shami yo'qmi, ishonch hosil qilishim kerak. Dadasi, kim o'zi o'sha? Kimligiga ishonch hosil qilmoqchi bo'lgan odamingiz kim? Nimalarda urasiz? Sojida, men advokatman, aniq dalillarga tayanaman. Hammasiga ishonch hosil qilganimdan keyin bemalol aytaman. Tushundingmi? Boshingizda qolsin. Siz chaqalarni hisoblab o'tiravering. Hammasini hisoblash kerak. Buni tartib bilan hisoblash kerak. Obbo. Dadasi. Qo'ying shuni, bo'ldi endi. Eshiting, menga mundoq qarang dadasi. Ozgina etopmanmi, semiribmanmi? Nima deysiz? Ha. 100 kiloga semirib ketibsan. Obbo. Hazillaringiz ham o'zingizga o'xshagan qup-qurumsoq-a? Siz hali o'tirasizmi? Hisob kitob qilib olay oxirgacha. Bo'pti. Men uxlayman. Buni tugatganingizdan keyin yotishga kirganingizda eshikni sharaqlatmasdan oching. Cho'chib ketaman uyqumdan. Bo'pti, bor, kir. Mayli. Kechasi ham jag'i tinmaydi bu xotinni. Qayerga to'xtalgandim? Ha. 15 kilogram. Xoning chiroyli ekan. Bobur akam bilan kenayim xonasi edi. Ajrashganlardan keyin akam bu xonani menga berganlar. Ha, yaxshi. Xo'sh, seni yuragingni zabt etgan kim? Jasmin, men sir saqlashni yaxshi ko'raman. Bilasizmi, nima deyishni ham bilmayapman. Hech narsa dema. Faqat yuragingni och. Tushkun kayfiyatdasan. Demak, oralaringdan qora mushuk o'tgan. Sen tashlab ketiladigan qiz emassan. Boshqa sabablari bor, to'g'rimi? Nima balo, psixologmisiz, opa? Xullas, bir yigitni uchratib qoldim. Ismi Furqat. Avtoservisda ishlaydi. Mashinalarni tuzatadi. Boshida rosa urishdik. Bir-birimizni yomon ko'rdik. Keyin hammasi birdan o'zgarib ketdi. Bir-birimizni yoqtirib qoldik. Romantika juda go'zal narsada. Sizlarga havasim keldi.
Keyin nima bo'lganini bilganingizda hech ham havas qilmasdingiz. Furqat ham meni yoqtirib qolgandi. Bilasizmi, Furqat asli tog'li. Qishloqda yashaydi. Opasi bilan tanishtirgani bordi. Keyin esa keyin nima bo'ldi? Bilasizmi, buni qanaqa aytishni bilmayapman. 3-4 oy oldin. O'shanda tasodifan ikkita odam men tufayli o'lgandi. Kim o'lgandi? Nimaga o'lgandi? Bir yosh erkak va uni yoshgina bolasi. Men katta tezlikda ketayotgandim. Ular qarshimdan chiqib qolishdi. Meni urvormaslik uchun rulni yonga burdi. Keyin yo'l chetidagi katta betonga urildi. Keyin sen qamalmading. Dadang tanishlarini ishga solib, seni olib qoldi. Qiynaldingmi, Jasmin? Vijdoning qiynaldimi? Judayam qiynaldim. Hozirgacha qiynalib kelaman. Ba'zida tushimga kirishadi. Uyg'onib ketaman. Naqadar dahshat. Men tufayli bir oila barbod bo'lib ketdi. Hammasiga men aybdorman. Shunaqangi pushaymonman, opa. Kechalar uxlolmayman. Qaniydi hammasi tush bo'lib chiqsa edi. Afsuski bu tush emas. Men afsus. Bula tush emas. Furqat bilan ularni nima aloqasi bor? O'lgan odam Furqatni akasi ekan. Nima? Axir bu dahshat-ku. Dahshat. Qana qilib u akasini qotiliga uylanishi mumkin? Hech qachon uylanmaydi. Men baxtsizman. Qanchalar baxtli edim. Orzular qilishni boshlagandim. Umrimda birinchi marta sevib qolgandim. U ham meni sevib qolgandi. Mendan baxtli inson yo'q edi. Hammasi bir zumda sarobga aylandi. Men hammasidan ayrildim. Shuning uchun ichimni yiyapman. Bay, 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 bay. Voy. O'zing juda nozik bo'lsang ham qo'llaring qattiq-a. Voy, sizga azor bermayapmanmi? Yo'q, mazza qilyapman. Davom et. Oh, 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 oh. Nozli? Ho. Bu Nastarinni yaxshi taniysanmi? Unchalik yaqindan bilmayman, onaxon. Ota-onasi, oilasi haqida hech narsa bilmaysanmi? Nastarin juda ham yopiq qiz. Oilasi haqida umuman gapirmaydi. Lekin bir narsani aniqlaganman. Boshqalar bilmaydi. Nima ekan? Nimani aniqlagansan? Nastarin yolg'iz yashaydi. Ikki xonali uyda ijaraga turadi. Shunaqa degin. Sen buni qayerdan bilasan? Ha, orqasidan kuzatganmisan? Yo'q. Men unaqa emasman, onaxon. Agar
Xohlasiz, siz istasiz, ko'proq ma'lumotlarni topaman Nastarin haqida. Yo'q, istamayman. Birovni kuzatib nima qilasan? Yaxshi odat emas. Qiziq, qibrayliman dedi. Qibrayni yarmidan ko'pini tanisam, kimni farzandi ekan? Kim ekan? Yaramas. Jasmin, men o'sha ayolman. Qo'yvoring. Sen avariyada o'ldirgan o'sha erkakning xotiniman. Sen bolamni o'ldirding. Qasos olish uchun keldim. Senlarni yo'q qilaman. Qo'yvoring. Vijdonim qiynaldim, ha? Qiynalmasin. Senlarda vijdon bormi o'zi, ha? Iltimos, qo'yvoring. Bu qilyapsiz. Senlarda vijdon yo'q senlarda. Yo'q. Yashashga haqqing yo'q vijdonsizlar. Qotillar. Yashashga haqqinglar yo'q. Seni yashashga haqqing yo'q. Jasmin? Aka? Nastarin? Tinchlikmi singlim? Nima yig'layapsan? Yig'layotganim yo'q, aka. Ozgina dardlashgandek bo'ldik. Hammasi joyida. Jasmin, seni rosa chaqirdim. Ovoz bermading. Shuning uchun tinchlikmikan deb kelaverdim. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Keling, opa, yonimga o'tiring. Jasmin, Jasmin. O'zim, opa. Sizda rosa ham shirin it kelyapti. Nima tur ishlatasiz? Menmi? Nomini aytsam, oddiy tuyulishi mumkin. Qo'y, buni so'rama. Bir kun zavodga borsang, olib kelaman. Sepib olasan. Xo'p, opa. Endi biz opa singilmiz, a? Ha. Bir umr xohlardim opam bo'lishini. Aqllisan. Juda aqllisan. Bu jihatlaringga qoyil qolaman, Iskandar. Mana Jallod ham keldi. Demak, aniq meni izimga tushasan. Nastarin opa, sizni yoningizga tez-tez borib tursam bo'ladimi? Bemalol. Istagan paytingda boraver. Rahmat. Faqat qizlar ishga xalaq berish yo'q. Maylimi? Ha. Siz bilasiz-a? Katta xo'jayindan gap eshitamiz. Opa, ishlarga xalaq bermayman, xavotir olmang. O'zimiz zavodim bo'lsa, a? Jasmin, zavodga borsiz? Hammamiz birga mazza qilib kofe ichamiz. Zo'r bo'lardi. Mayli, biz bora qolaylik. Qani yuringlarchi, men kuzatib qo'yaman. Haligi qo'rqib yurmanglar tag'in mahallamizda. Yo'q, rahmat. Qani yuringlar. Biz qo'rqmaymiz.
O'zimiz keta olamiz. Bo'pti, yaxshi yetib oling. Mayli, opa, rahmat. Bo'pti, Jasmita. Yaxshi yetib oling, Nastarinxon. Rahmat. Oy. Juda ham ajoyib qizlar ekan-a. Ayniqsa Nastarin. Oy. Oy. Lokka etib yutvorgide-a. Kichik xonim, ular har kuni salonga borishadimi? Ha. O'zlariga qarab yurishadi. Lekin bilasizmi? Baribir menga yetmaydi. Ha. Siz boshqachasiz, baribir. Sojid opa? O'zimcha sizni zo'r salonga olib boraman. Yo'q, sizni shunaqangi qo'g'irchoq qilib qo'yaman. Rostdanmi? Voy, pochcham ham tanimay qoladilar. Voy, kim bu qiz deb o'radilar. Yo'q, rostdanmi? Menga qarang, qachon olib borasiz? Tezroq olib boring. Bugun kech bo'lib qoldi faqat. Tez kunda olib boraman. Mayli. Olib boraman, olib boraman. Tayyor bo'lib turing. Xo'p. Men bugun juda ham xursandman. Kayfiyatim ko'tarildi. Doim shunaqangi xursand bo'lib yuring, maylimi, Jasminaxon? Ha. Ketdik. Oy, meni salonga borar ekanlar. Dadamiz tanimay qolsalar. Shundoq malikalardek borsam. Voy, kichik xonim. Jasminaxon? Ha, opa. Furqat. Meni ur bitti iltimos. Tur o'rninga, meni ur bitti. Ke. Nima bo'ldi? Ke. Sendan bitti iltimosim bor, tushundingmi? Menga bitta mush tushirasan hozir. Nimaga? Furqat. Do'stim bo'lsang bitta tur, tushundingmi? Tomoshani bas qil. Ey, hech qanaqa tomosha qilmayapman men hozir. Hamma tomoshani ko'rib kelyapman hozir. Va bitta mush tushir. Ur. Nima kutib turibsan? Kechirim so'ramayman. Chunki urdiding, urdim. Rahmat. Ozgina bo'lsa ham o'zimga keldim. Qanaqa tomoshani ko'rib kelyapsan? Aytgan odam uyaladi. Bezbet, marrazli. Kimni so'kyapsan bunaqa? Tushunmadim. Nima bo'ldi o'zi? Sen ketganingdan keyin orqangdan rosa so'kdim. Anu ayolni farishtam dedim. Xavotir oldim. U bo'lsa bitta jazmani bilan keldi yonimga. Seni gaplaring rosa ekan oshna. U meni o'yin qipti. Sigirdek sog'ibdi. Ustimdan kulibdi, tushundingmi? Seni men tanimayman, sen meni tengim emassan dedi hozir. Shunaqa yerga urildim. Yer yorilmadi, yerga kirib ketmadim, Furqat. Tushunarli. Hammasiga tupur. Necha marta seni ogohlantirdim. Mana o'zingni ham ko'rding. Ozgina ichamizmi, a? Ichish bu ojizlarning ishi. Nima qilasan ichib? Necha marta ogohlantirdim, shoir, o'zingga ke. U seni o'yin qilyapti. O'zini kasalga soldi, har xil nayranglar qildi, boshingni aylantirdi. To'g'rimi? Sen uni shartta tuzog'iga tushding, laqqa baliqqa o'xshab. O'sha ayolni mingta shoiri bor. Hammasi unga pul tashiydi. Bir kun sen borasan, ertasi kuni boshqasi boradi. Voy toba. Bittasi pul olib boradi, senga o'xshagan ovqat olib boradi. Bittasi kiyim olib beradi. Hayot shunaqa do'stim. Bunaqalar tiqilib ketgan, ko'zingni kattaroq ochishing kerak. Bu narsalarni ko'p ham o'ylaverma, hammasini unutish kerak, tamom. Muammo kerak emas. Sal o'zingga kelib ol. Qani? Suv ichamiz, suv. Yur. Mana. Bir og'iz so'zingiz. Qizlarni mehmonga olib keldim. Ha. Gaplashib maza qildingizmi? A? Ana. Bolam. Labbay. U qizni dardi bor. Dardi bor? Ha. Nozlini aytyapsizmi? Nozli ozgina devonaroq. Lekin ko'ngli ochiq qiz. Yaxshi qiz. Nastarinni aytyapman. Juda sirli qiz. Ich to'la dardga o'xshaydi. Dardsiz odam bo'lmasa kerak hozir, ona.
Hammaning ham dardi bor u. Uni dardi boshqaga o'xshaydi. Keyin bu turmush ko'rgan. Turmushga chiqqan deysizmi? Ha. Sizga shunaqa dedimmi? O'zim sezdim. Turmushga chiqqanmisiz desam, g'alati bo'lib, gapni olib qochib, lip etib o'rnidan turib ketdi. Bu qiz oila ko'rgan. Men ham bir marta oilasi haqida gap ochgandim. Ajrashganiga ishora qilgandi. Demak, rost ekan-da. To'g'risini aytsam bolam, bu qiz jinimga ham o'tirmadi. Nimanidir yashiryapti-da bu qiz. Hamma narsasi soxta. Nimani yashiryapti oyi? O'tmishini bolam. Menimcha o'tmishini qattiq yashiryapti. Hayronman. O'tmishi hech kimga aytib bo'lmaydigan darajada yomon. Ustidagi anu kiyimi, anu qo'g'irchoqni sochi, keyin ko'zini nimadirdi, anu ko'zi linza. Ha, hammasi soxta. Hammasi soxta. Buchi xuddi meni birov tanib qolmasin deb ataylab shunday qilgan. Toba, toba. Oyi. Juda ham kriminal qizga chiqarib yubordingiz-ku. Ha? Ayol kishi bunaqa bo'lmaydi-da, bolam. Ey, bolam. Ayol kishini kuchi uni sabrida bo'ladi. Lekin bu qizni sabr kosasi to'lgan. Mana. Endi kelin qilish fikridan qaytdingizmi? Yo'q. Qaytdim deganim yo'q. O'rganyapman, izlanyapman, izlayapman. Dadang ham oxirgi paytda uyga kam keladigan bo'lib qoldi. Bugun ham kelmaydi shekilli. Ha, kelib qolarlar, xavotir olmang. Mayli. Bu yerda ham bir gap borga o'xshaydi. Kriminal deganinga aytyapman-da. Tog'a, nima deysan? Mana bu flishkani bir yaxshi xakir o'rtog'im borida ochirdim. Lekin bu odamni men bugun ko'rdim. Uyi joylashgan mahallada yonimdan o'tib ketdi. Sen uni tanimaysan. U seni taniydi, ahmoq. U mendan kimnidir manzilini so'radi, tog'a. Seni ko'rib qo'rqib ketgan. Endi sen itboqar kimligini bilasan. Qani endi o'zingni ko'rsatchi, jiyanjon. To'g'ri. Itboqar tulki odam bizni yaxshi taniydi. Biz ham itboqar o'ylaganda o'ylashimiz kerak. Agar uni o'rnida bo'lganimizda biz nima qilgan bo'lardik, to'g'a? Xavfsiz joyga yashirinadi. Mehmonxonalarni surishtiraymi, to'g'a? Jiyan, nazari past odam hashamatni yoqtirmaydi. Qo'lida 100 ming dollari bo'lsa ham o'ziga o'xshagan past joyni qidiradi. Bugun men borgan uyga yana qaytib boradi. Chunki o'sha eski uyga biz endi qaytib bormaydi deb o'ylaydi. Unda birgalashib uyga boramizmi, jiyan? Yo'q, to'g'ri. O'zim boraman. Baribir ehtiyotini qilgani aniq. Men uni ertalabgacha poylab bo'lsa ham tongga yaqin shuyman.
Keyin sizga xabar qilaman. Siz bezovta bo'lmang, uyga borib maza qilib dam oling. Tog'a, qayerdagi bir itlarning orqasidan yugurish sizga to'g'ri kelmaydi. To'g'ri aytasan, jiyan. Men seni tushundim. Unda menga xabar qil. Seni kutaman, jiyan. Xo'p. Aman bo'ling. Bo'pti. La'nat it boqar. Shunaqa joylarda ham yashaysanmi? Mendek boy odam. Bunaqa tashlandiq joyda yashamasligim kerak. Bu yerlarni buzib, qayta qurgunimcha yana ancha vaqt ketadi. Qayerdasan? Eskilardan qolgan gap bor. Eskini yamaguningcha esing ketadi. Kerak bo'lsa, dang'illama uy sotib olaman. It boqar, it boqar. Ha, Iskandarni qo'rqitsam, pul yog'ilaveradi. Bitta qo'ng'iroq. Jangalda sho'rva. Sen qay g'urdi? Sochlari yo'qligiga qaraganda Boburga jo'natgan maktubimda Itboqar deb yozib bekor qilibman. Bu kal kim bo'ldi ekan, ha? Bobur dadasiga shunchalik ishonadimi? Yo'q. Bobur bilan uchrashmasam bo'lmaydi. Aytadigan gaplarim bor. Darni jalladi-ku. Hiyla ishlatish kerak. U meni tanimaydi. Qo'rqma, itboqar, qo'rqma. Kechirasiz. Ne'mat Nosburishni uyini bilmaysizmi? O'tgan yili bozorda mendan 200 ming qarz olgandi. Haligacha bermaydi. Men bu yerda yashamayman. Paynat qo'raman deganda qimadi. Hozir yolg'onchilar ko'payib ketdi. Mayliqa. Topa olmasam boshimdan sadaqa. Ha. Ular eski uyimni topishganga o'xshaydi. Mana bu odam o'zi. Namuncha turq sovuq bo'lmasa. Iskandar qanday jallod topishni biladi. Juddayam shubhali odam. Orqasidan kuzatsammikin? Ayo. Tog'am aytgan itboqar bunaqa pachoq odam bo'lmasa kerak. Uyiga borganim ma'qul. Bu kel kuzatishimga arzimaydi. Itboqar, itboqar. Tamomsan. Bugun seni tutishim aniq. Kim?
hiç kim yok ki? Kim buluş mümkün? İyi. Barnopa. Ha. Tinchlik mi? Tinchlik. Gaplashib olishimiz kerak. Men bilan nimani gaplashasiz? İçkariga kirsam aytaman. Mayli, marhamat. Tinchlikmi? Nima gapingiz bor edi? Meni gapimmi? Bilasanmi? Men sendan uzr so'ramoqchiman. Qilgan ayblarimga hammasiga iqrorman. Juda ham qiynalib ketdim, qizim. To'g'ri qilgan ekansan. Meni ishdan haydatib. Aylanib ketay. Rahmat senga. Sen qarab tur. Mana endi qo'limga tushding. Endi ko'rasan menda. Bağladı beni. Kim? Kim? Kim sen? Kim var? Kim? Hiç kim yok mu? Sen, kim var? Hiç kim yok mu? Ha, lanet kel it bakar. Yaxshi misan? Bizi ko'p qiynading. Boshimizni ochib yording. Meni qo'yib yubor. Iskandarni umuman bejota qilmayman. Afsus, seni qo'yib yubora olmayman. 98 ming dollar pulim bor. O'shani yarimini senga beraman. Hayotingni tiklab olasan. Rostanmi? Men pul uchun tog'amni sotadigan odamga o'xshaymanmi? Lanat kal, it boqar. 98 ming dollarga keladigan bo'lsak, uni topdim. Nima meni nima qilasan? O'ldirasanmi? Bilmasam. Tog'am kelsa, seni masalang hal bo'ladi. Pulni ham olsan. Qo'y yubor. Umrimni oxirgacha boshqa shaharda yashayman. Ko'zlaringga ko'rinmayman. Senga o'xshaganlar yolg'onchi va qasamxo'r bo'ladi. Nafsi uchun har baloni qiladi. Tog'am kelsa yalan, oyoqlariga yiqil, balki kechirar. Lekin tog'am o'rnida bo'lganimda men seni kechirmasdim.